Dasturimiz davom etadi. Yo'l intizomni, tartibli harakatni yaxshi ko'radi. Yo'l harakati qoidalari esa harakatlanish mezonlarini, yo'l intizomini belgilab beradi, haydovchi va piyodaning xavfsizligini kafolatlaydi. Ushbu qat'iy talablarni mensimaslik, ulardan ozgina bo'lsa-da chetga chiqish aksariyat hollarda ayanchli yakun topadi. Surxondaryo viloyati Angor tumanida tungi paytda haydovchi yo'lda mast holda yotgan fuqaroni bosib ketdi. Avtohalokatning boshqa tafsilotlarini muxbirimiz Behzod Qodirov joyida o'rgandi. 2022 yil 12 dekabr kuni soat kechki 19:30larda Angor tumani Yangiobod mahallasi hududidan o'tuvchi 4R 1597 avtomobil yo'lning 6-kilometrida yotgan noma'lum fuqaroning jasadi haqidagi xabar yo'l harakati boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushadi. Shu kunning o'zida voqea joyiga yetib borgan xodimlar holatga oydinlik kiritish va murdaning shaxsini aniqlash uchun ishlar olib borgan. Sud ekspertizasining dastlabki ma'lumotni aniqlash holatiga ko'ra 1976 yilda tug'ilgan fuqaro og'ir tan jarohati olib, shu joyning o'zida vafot etgan. Mast holda piyodani yo'lning qatnov qismida turganligini ko'rmay qolib, yo'l transport hodisasini sodir etganligi, qolaversa bu mahallamizda yo'llarimiz ajratuvchi chiziqlar bilan chizilmagan, tungi yoritishlar umuman yo'q. Shu yo'l transport hodisasi bo'yicha keng jamoatchilik bilan kelishilgan holda muhokama qilib olib, ularga tegishli topshiriqlar berildi. Holat yuzasidan jinoyat muhokamasi bo'lib o'tdi. Haydovchi va piyodaning harakatlari bilan birgalikda keng jamoatchilikning ham be'tiborligi haqida gapirildi. Yo'ldagi kamchiliklarning mutasaddilar tomonidan bartaraf etilmay kelayotganligi qattiq tanqid ostiga olindi. Mana shu mahallamiz hududidan o'tgan yo'lda atrofiga asfishiralar, chiroqlar o'rnatilgan, lekin bular yonmaydi. Mana shularni yoqish yoqsak, mana shunda avtoavariyalarda oldi olingan bo'lar edi. Ana shu yo'limizda razmetka chiziqlari, yo'l o'qini chizishlari qilinmagan va shu yo'l o'qini belgilashlarni ham qisqa muddatlarda yo'l o'qini chizib, yana qo'shimcha qanday yo'l belgilar qo'yilish lozim bo'lsa, hammasini qo'yib, yo'l holatini yaxshilash ishlarini olib boramiz. Lada Samara rusumli avtomashinada e'tiborsizligi sababli yo'lning qatnov qismida mast holda yotgan piyodani ko'rmasdan avtomashinasi bilan bosib ketgan, achinarlisi unga yordam ko'rsatmay voqea joyidan yashiringan haydovchiga nisbatan Angor tumani ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 80-yil yildan beri shu texnikaga ishlab nomini bunday ishni olarni ko'rganim yo'q. Shu yoshimgacha birovni bir cho'pini bosib o'tganim yo'q edi. Yo'lni o'rtasiga odam yotgan edi. Men yaqin kelgandan keyin ko'rdim. Bosib o'tib ketdim, ilojim yo'q. To'xtadim, tushdim, bordim oldiga. 2 metrlar uzoqlikka men nimaga tushib qoldimni o'zim bilmayman. O'zimni ham yo'qotib qoldim. Qonni ko'rib, qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Begzod Qodirov, Elnurbek Abrayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan.